mana shu kayfiyatingizni ham yo'qligi, sizni hozir jahli chiqayotganligi, hech narsa yoqmayotganligi, sizning fikrlaringizdan, tashqaridagi holatdan emas. Hayotingiz og'irligidan emas, bu sizning fikrlaringizdan. Nimaga meni kayfiyatim yaxshi emas, doktor deysiz? Bu sizning miyangizning ichidagi fikrlardan. Xavf haqida fikrlayapsiz. Siz xavotirga tushyapsiz. Siz sog'lig'ingiz haqida o'ylayapsiz va xavotirga tushyapsiz. Kelajak haqida o'ylayapsiz va ikkilanyapsiz. Siz sizga qilingan og'irliklar haqida, xotira haqida o'ylayapsiz. Siz g'azablanyapsiz. Hammas fikrlardan. Sizning fikrlaringiz, sizning kayfiyatingiz. Sizning fikrlaringiz, sizning sog'lig'ingiz. Nima uchun kayfiyatingiz yo'q deb o'ylaysiz? Bu sizning fikrlaringizdan. Endi tushundingizmi? Fikringiz o'zgaradi, kayfiyatingiz o'zgaradi. Boshqa yo'li yo'q.